Ana assalomu alaykum. Alochi.uz YouTube kanal muxlislari. Yana chorshanba mol bozoriga biz. Bugun haftani payshanba kuni soat 4 dan boshlanadi, kechki 4 dan bu mol bozor. Bir boshdan ko'rsatavoraman. Like'lab bosib. Kanal qo'llab-quvvatlab tursanglar bo'ldi muxlislar. Qani masa videoni boshladik. Uçkorla tam boşlardı. Akıl tutturuyor mu? Niç bul diye yaptı bunu bozor. Ha? Bozor niç bul? İlker ne bakıyor musunuz? İlker abirden sulap yıkalasın. İlker abirden yıkalasın. Kusa da kim için? Ne roktur yani? Koydu kursa. Koydu kursa. Kusa yardı iki tutturuyor. İlker ne bittop gitti hadi. Ne o be? Telefon numara ettiğin bile. Sıkın mı yakın? Telefon numara de. 91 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
Bozor nechi pul qildi? 4 million. 20 aris. Ikkalasini bir joyga. Yana bom bu qo'yladi. Yana bor deyaptilar. Qaydikida? Shiramonniki ekan, shahar Shiramon. Telefon nomeri aytasizmi? 97-lik 637-1272. Telefon qisura olasizlar. Xuddi shunaqa parodadan bor yana sotiladigan. Turxonadan iborat kottejimiz. Uyda chekirdik, uyda ichi polnitsa shpaklovka podkraska podoboyga taxlangan, podmayak shib olgan. Suvoqlari podmayak qilingan ekan, egasining aytishicha 15-16 kvadratlardan har bitta xona. Xo'p, bu pina blokdan qurilgan uyimiz. Pina blokdan juda energiya tejamkor qilib qurilgan mana holdan ko'rinishi uyimizda. Mana bu yerda zelenoy zona hamda detski plashatka yoki teplitsa qilib foydalansa bo'ladigan ajoyib 5 metrga uzunligi 12 metr joy qolgan, 14 metr daraja. Endi holini 2 sutidan iborat, holini maydoni. Uydagidan plashatkasidan tashqari 2 sutidan iborat. Bu ham to'rxonadan iborat. Narxlariga kelsak 47 ming dollar. Aytishyapti 47 ming dollar yana tushib yuradigan savdolashadigan joyi bor ekan, bemalol savdolashlarimiz mumkin. Hop, endi manzilni qaytayotganini aytib o'tamiz. Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumanida bu kottejlarimiz joylashgan. Mana bu ona baliq qo'yilgan so'rayapti, savdosi bo'lyapti. 28 bittasi qari, bittasi yosh. Bittasi qari, bittasi yosh. 28 deyaptilar. 1 million 800 ming. 2 million 800 ming. 3.5 million deyapman, 2 savlodi o'zini. Ha. Va 28 so'rayapti. 3 million bo'lsa beraman deyapti. Ana shu balasi bilan. 28 bo'lsa oldim. Bolasi bilan birgalikda. Bolasi alohida savdo bo'lyapti. Yo'q deb turibdilar. Bolasi nima edi buni? Bolasi puch qorcha ekan. A bolasi bilan necha pul sotasiz? 27 deyamiz, 23 ham so'radi. A bu akamiz 23 yarim ga ham so'raganlar. Yo'q deb turdilar hali. Telefon nomerini aytib qo'ying. Boran yana. 90 300 63 367. Qayerda kelib qo'ylar? Hoji maydon. Har xil qo'ylar bor. Yana to'b beraveradilar akamiz. Ha, davay. Mana.
Assalomu alaykum. Yaxshim. Ko'rdingiz, tamom bo'yasiga o'bergan u shahardan. Ana savdo kelyapti. Ha, savdo kelyapti. Nechta pul so'radilar shuni? 1,650. Bermayapti. 1,700 ga beraman. 1,700 ga beraman dedilar mana. Nechta qo'y olib kelyapsizlar bugun? 65 ta. 65 ta, nechtasi sotildi? 10 ta qo'y qoldi, 50 tadan ziyod sotildi. 50 tadan ziyod qo'y sotildi. Nechta puldan ketdi? Boshi 1,800, 2 milliongacha. Hammasi maydalari 1,100, 1,050 kelgan. Hammasi mana shunaqa ko'rinishda. Maydasi ham bordi. Hali yoshini to'ldirmagan-a bular. 6 yosh, 6 oylik. 6 oylik, 5 oylik. Sho'rlik mana telefon qilib so'rasalar ham bo'ladi. Nomer aytib qo'ying. 91 52 57. Qaysi nomer telefon qilib so'rayapsizlar? Muxlislar, har xil parodadan topaveraverasiz. Hammasidan. Shahar sabiz. Hoji maydon. Qishloqdan borib so'rayapsizlar. Mana kichkina qo'zi so'ragan muxlislar. Mana kichkina qo'zi so'ragan muxlislar mana. Zakasnoy bo'lyapti. Nech puldan bo'lyapti bular? Bilami? 1 milliondan. 1 milliondan aytibdi mana arzon qo'zilar. Ular chekatda qoldi. Antalari 18. 18. 1,800,000. Bular bo'lgan joy shuni. Kelishtirib beramiz. Olar meni kelishtirasizlar. Nechta olib keluvdinglar o'zi? 24 tadan 8 ta qoldi. 8 ta 5 ta bu qo'zdan 3 ta katta qo'yiladi. Telefon nomerini aytib qo'ying. Mana 90lik. 90lik 878. 68 bo'ldi. 68 01. 01 ga telefon qilib so'rayapsizlar. Qayerdakida bular? Hoji maydon. Bu ham Hoji maydon. Hoji maydon bozor o'zi. Hoji maydon bozorlar. Savdo kelyapti-a? Yaxshi olib. Zo'r olib. Olib yaxshi bo'ladi mana mol bozorga. Dubalar ham olib kelishmi? Ha, ularni ham olib. Yaxshi bo'ladi. Nech pul bo'ldi bu takalar? Ha? Ha? 1,5 million. 1,5 million deyapti mana. Qani bu uyda olib kelyapti. Bu ichkilar nech puldi? E bu sotasin bularda nech pul? Nech pul bular? Bu. 400 ta har bittasini. So'rayapti ekan bu o'zi. Mana ikkovini qo'ydim. Ikkita qo'chib bor ekan qolgan. Sotilyaptimi? Yo'q, sotilmaydi. Sen aloqa chiqaryapman, men tunonchi qolyapman. Mana chiqar. Chiqarmaylar deyapti. Rossiyski taka. Rossiyski taka bor ekan. 1,5 millionga bermayapti. 1,5 millionga bermayapti. Nasıl için ha? Nasıl için sotamız geldi. Yana bombulada? Urgoç. Uyam sotlam yo sotmaz sağla. Bunga telefon numara aytasmi yo'qmi? 97lik. 97lik. 037. 037. 1283. 1283. Qayerdagi edi bu? Cho'sham. Cho'shamni o'zingiz. Nasıl için olsaylar bo'ladi? Zot to'ra bular. O'sha Rossiyskin tozasi. Rossiyskin tozasi bu. Nasıl için olsaylar ham bo'ladi telefon qilib. Urug olsaylar ham bo'laveradi. Urug'i cho'g'ib keluvdi. Mana qo'y bozorida ko'rsatdim qo'ldan kelgancha. Har xil qo'ylar bor. Endi hammasini ola olmadi-ku. Qisqa-qisqa har xilidan video qilishga harakat qildim. Mana ichkilar bor. Bugun ichkilar ham zo'r sotilgan. Sotilyapti. Mana ba'zi birlarini reklama qilishga qo'ymadi ham arzon qilgani egalari. Shunday bo'lsa ham qo'ldan kelgancha sizlarga ko'rsatishga harakat qilib o'ryapmiz. Bu tomoni mana
molla, maydamon, kattakon molla, sigirla. Xo'p, tana chala so'raganlar bu. Tana chala egalari ko'p ham qo'yavermaydi mana. Yangi qo'ylar ham kirib keldi. Katta-katta qo'ylari ham bor ekan ichida. Mana hamma dallol savdogarlar orqasidan borib endi olishga harakat qilaveradi. Ulgursa biz ham ko'rsatishga harakat qilamiz. Hozir sigirlar ko'rsataman sizlarga narxini. Bolasi qaysida? Bolasi shu. Mana shu bolasi. Sigir 104 osinlar. Ronojin tana ha bolasi. Sutkalari bilan to'g'ri. Suti qancha ekan? 104 sardor aynan. Baqara baydab ki. 104 sigir. Ana. Nech pul aytayapsizlar? Aytchi. 15 million aytilyapti, aytilishi. 14 million bo'lsa, kami o'zroq kami bor. Kami bor deyaptilar. 14 ga ham kami bor deyapti. Olarman bo'lsa, 3-chi balani. Kilosi. 3-chi bola deyapti. Yosh sigir deyaptilar mana. Suti qancha ekan? 8 ta suti bor. 8 litr suti bor. Ko'p yutirma, ko'p yutirma. Ana sutlari. Ha, olayım. Neçə oylayan balas? Balas 7 oylay. Balas 7 oylayan balas? Balası 3 oylay aka. 3 oylay. 3 oylay. 3-cü bal. Ha, oldu mu oldu? Afsonavi. Telefon nömrə ayting mənə, adres ayting. 91-lik. 91-lik. 263. 263 1090. Agar bugun sotilib ketmasa, 2 ta 3 ta xaridorimiz bor. 2 ta 3 ta xaridor ham bor deyaptilar hali. Qayerdan borib so'rasin? Mana shu telefon qilsa o'zimiz aytamiz hozir. Telefon qilaversin ha. Shahar savis mana Chorsham atrofidan so'rayverasizlar. Mayli aka, bozorlaringiz bo'lsin. O'zi qilib beraveramiz. Pul bo'lyapti bu. 15 bo'lgan joyimi aytilishi. Bo'lgan joy. A? Bo'lgan joy. Bo'lgan joy. Bolasi nech kunlik? Bolasi 4 kunlik. 4 kunlik. Suti nech litr aka? 15 litr suti. 15 litr suti bor deyapsizlar. 18 million. 18 million aytilishi. Ana buni ham ko'ray. Ana ko'ray. Telefon nomer aytmaysizlar bularga. Hozir aytaman. Bu ham sizlarga. 18 million deyapsizlar bunga. Ha, birinchi ko'raylik, mana shu. Talg'ir ha, buni parodasi qanaqa edi? Ha? Qiziliston ha, parodasi. Qiziliston o'qitarganlar. Bizov 20 kunlik deyapti. Erib kelgan ha, suti kamini kanda. Necha litr suti bor? 10 ta. 10 ta? Nimadan 10 taga o'xshamayaptida? Emkiga. Ha, bizov emkiga. Ha, olar manga javob berasizlar, garantiya bera olasizlar. Olar manga 10 ta. 10 ta deyapti, egalari muxlislar. Ko'raverasizlar. Hozir, hozir. Bular telefon nomeri. 97-lik 386 1586 mana shu ikki ta molochi. Qayerdiki bular? Kitobdiki. Yana bor ha? Yana har xil sigirlar bor, sog'in sigir oqtarganlar. Faqat olarman bo'lsanglar telefon qilinglar, bular bezovta qilmanglar. Kunduz telefon qilinglar. Mayli, rahmat sizlarga. Mana yana bitta katta sigirlardan bittasi. Suti necha litr ekanmi? 10 ta suti bor deyaptilar. Nechinchi bolasi bu? 3-chisi deyaptilar. Bolasi qayerga kirdi buni? Mana o'sha ekan bolasi. Urg'ochi bolasi. Urg'ochimi? Necha kunlik ekan?
Turkili bugün. Bana yangi tuqqan sigirlardan so'ragan muxlislar. Bu sigirchi 10 million bo'ldi. 10 million deb aytayaptilar. 10 ta sutu bo'ldi deyaptilar. Yirtakich. Nechinchi bolasi? 4-chi bolasi. 4-chi bolasi deyaptilar mana bolasi. Bolasi nima edi bu? Urg'ochi ekan. Telefon nomeri aytasizmi bularga? 90 90lik 667 1686 0686 qaydikida? Choshamining. Mana mana shu ikkita sigir. Telefon qilib so'ravorasizlar. Sigir so'raganlar. Sotilib ketmasa olaverasizlar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qayerga qara? Mana mana shuni 10 million so'm. Mana shu onasi bu bolasi. Onasi mana tomon 15 litr suti bo'lganman. Aha. Bak aytadi, yo'g'di 12 million so'm beraman dedim. Men aytdim, ular kamlik qiladi dedim. Inson bilan so'radi, aya qochgan, qondigan. 12 million kam emas. Yaxshi. Zo'r erkak bolasi bu, qondigi yana. Aha. 5 yarim oy bo'libdi. Bana bana buzağına kadar bak. Galopkan görüp sen. Buzağı çöktü mü böyle? Buzağına kadar pırıp veriyor. Buzağı çöktü. Bana yeter 3 milyon çıkar. Koltuğun görsen. Hayır. O yiyişini kadar. Sen bana bana yiyor. Buraya görsen. Buraya da mol da. Ha buraya. 15 litre size cevap. Bir tane pisli ya. Bu sabere. Yok ulan bu bak. Koltuğun şapkanlık kurtar. Kuyuş mu yaptı? Kuyuş yok para. Doğru mu ama bu? Ya bize öyle kadar. Ne mi bu la o kadar? Ha? Vay tamam 11. Hayır lan gelin. Vay. Ne bak etki sen çıkaydı. Biliyor musun? İyi la oğlu gel sağ ol. 11 kuralı bizi böyle gelersen canım acıyan ya. Bu 12 kuralı diyorum. Vay kuandıken bir şey var ne parası bu? Ya gapirmaydi. Ha bu yo'l bo'ladi aqaba qilib turdi. Yeti. Ha gapsa aytishmasdi aytdi. Bu yerdan. Ha televizorda ko'rayman sizni. Televizorda ko'rasan. Ha. Juvay ko'rganing bor. Yo, buni ko'rayapsanmi? Buni ko'rayapsan. Yaxshi tayin tashog'ini ham qara. Bu tashog' hammadan bor tashog'man deyapti. Nimaga kelib to'xtasizlar? Ba 12 12 dan oshmadi. Bu aytgan degan bo'lmaydi ular. Dala lan bir de çatacak abi. Kançaga tuhtaysız. Ahır tuhtaydıken joyz da etip koyun. Yeni bu ne? 14 bin olmasa sen ne acıyor? 14 bin olmasa. Ha. Ahır. Düşmeyiz ha. Ha. Gel bir dakika. Gel atın etki. Ha. Vay tamam. Ona böyle 14 bin olmasa sen ne acıyor ama diyen ya. 12 bin olmasa ama diyor. A konuda 5 yıl var. 15 yıl sonra cevap. Bak kakar, ak kakar ama ne kadar? Onda çiçek. Kuş. YouTube yıldızı. Mayla, sağda ol arz mısın? Baraka bu ise kurs tamam yani. Ha ha. Benim oğlum ayağa bizden nakıl çıkıyor. Burada sana ilk şovda en müracaat kılırsa bana bir adı. Dalla lan, yapın lan. Dalla lan, la, yoşu gitti. Mana 8 milyon ya, baraka bu gana. Mana, riyal ne nar? 8 milyon ya baraka bu gana. 8 ya bana maşı yiğit oldu la. Vay. Nima bo'ldi bu? 4.5 millionga qaytyapti. 10.5 millionga qaytyapti-da. Sotilmadi mana. Qaytdi. Bu bularchi, bu nech pulga qaytdi? 5 pul bo'ldi? So'radim aka. Nech pulga so'ra? Egasi kim edi bu? Narxi nech pul bo'lgan? 18 million 100 ga berilma. Yondaksichi. Ikkalasi. Bir joyga ham yo har birta. 18 millionga berilma. Ikkalasi bir joyga. İçi beni. Yok.
Mana zot ormonlar. Hammasi qonojin mana to'rtta. To'rttalasini 57 millionga sotildi deyapti. Egalarini ko'rmayapman. Egalarini so'radim, yo'q. 57 millionga mana sotilgan bir xil hammasi. Bir joyga olingan. Ha, Chorshamol bozor. Biz endi bozor oxirlashib qoldik.